ko'chadagi shu tazyiqi tegajoq'likni ham shu jinoyatni boshlanishi deb qabul qilish kerak ayollar huquqi bu taraqqiyot demakdir <laughs> shuning uchun ayollar huquq <laughs> ta'minlansa biz rivojlanamiz ish tanlaganda ay uyimiz oldidagi maktabga yaxshisi bora qolay dedi a mani uyimni oldida bitta kompaniya bor ekan o'sha yerda ishlay iş, qolay dedi balki uni talanti boshqa joydadir ertalabki va kechki vaqtdagi chaspik vaqtlarida ayollar uchun alohida vagonlar qilingan umidani chaqiring degan bir loyihaga start berildi harasment uh, degan so'zni ko'p eshitamiz ingliz tilida rus tilida uh, lekin o'zbek tilida bu so'zning uh, ekvivalentini o'ylab ko'rganmisiz qaysi so'zni ekvivalent qilib bergan bo'lardingiz harasment um, judayam katta har xil um, ishlarni o'ziga qamrab oladi deb o'ylayman asosan bu tegijog'lik um, ikkinchidan tazyiq va ma'lum bir darajaga yetsa bu zo'ravonlikka ham aylanishi mumkin deb o'ylayman masalan zo'ravonlik deganimizda bu kuchlatilsa yoki qanaqadir oha so'zlar bilan kuchliroq darajaga o'tib ketsa bu narsani zo'ravonlikka ham tenglashtirsa bo'ladi lekin bundoq o'ylab qarasa ambrella term deymizda это как зонтик sifatida qaralsa bu hamma narsa har harasmand abyuz chet eldan kelgan bu terminologiya bo'lsa agar hammasi zo'ravonlikni ichiga kiradi masalan shu transportda ham tazyiq bor zo'ravonlik bor tegajog'lik bor faqatgina masalan kuch ishlatmasdan ham biror yigit birorta qizga tinmay qarab tursa ko'ziga tikilib tursa har xil qiluvlar qilsa mimikalar qilsa mana man shular ham yoki bir so'ksa shunaqa ham bo'ladi hech qanaqa h kuch ishlatmayapti mundoq tashqaridan qarasangiz bir anavi tegajo'lik qildim manga deb aytishga bir asos bo'lmasligi mumkin lekin o'sha yigit o'zini mimikasi bilan qiliqlari bilan qizga nisbatan tazyiq o'tkazishi mumkin ruhiy davleniya bo'lishi mumkin to'g'rimi bosim bo'lishi mumkin va bu qiz shundan qo'rqishi mumkin eng hozirgi paytda mana mana nimada ham ko'chalarda ham eshitamiz ko'pchilikdan so'rasangiz shuni ham aytishadi mana shu transportdagi zo'ravonlik tazyiq bu narsa hozir ayniqsa yosh bolalar ham qizlar ham tushunishmaydi buni ularga nima bo'layotganini nimaga bunaqa holat bo'layotganini va buni eng yomon tomoni ular borib masalan onasiga bu haqida olmaydi chunki uni egasini bilmaydi ko'rmasligi mumkin yosh yosh qizlarni masalan shu transportda orqasida turib olishadi yigitlar agar o'sha vaqtda masalan o'sha qizni xabari bo'lsa edi bu taziq zo'ravonlik yoki bu mana mana shu nima deydi tegajoq'likligini tushunsa shu kimgadir ayta olishga kuchi bo'lganda mana shu narsalarni ham qanaqadir nima deydi chek qo'yish mumkin bo'lardi tazyiq zo'ravonlikka mana biza hozir shahnoz siz nimasini aytdingiz ekvivalentini so'radingiz harasmendni biza shu narsani masalan maktablarda qizlar bilishadimi shu narsani bu ular uchun muhim chunki ular transportda ko'p yurishadi transportdagini gapirsak shu yoshligidan boshlasakda keyin masalan ishxonalarda bor tazyiq aynan tegajoqlik bo'lmasa ham ishxonalarda tazyiq bo'lishi mumkin ataylab masalan ishdan keyin kech olib qolishi mumkin yoki qaysidir bitta lavozimga ko'tarilayotganda qanaqadir shartlar qo'yishi mumkin mana shularni ham harasmontga kiritsa bo'ladi ro'yxatiga demak agar to'g'ri tushungan bo'lsam siz aytmoqchisizki agarda ko'proq odamlar o'zbekistonda harasment nimaligini va bu va bu unga kiradigan barcha shu tushunchalar nomaqbul noto'g'riligini bilganida u kamroq bo'lardi shunaqa demoqchimisizlar unga kurashish osonroq bo'lardi to'ppa to'g'ri chunki biz shu so'zni uh, bir chet eldan kelgan narsa yoki chet eldan chet elda bo'lgan bizada bu narsa yo'q bizani uh, madaniyatimizga bizani nima deydi mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi kelmaydigan yani narsa deb qabul qilsak agar bu narsaga ko'zimizni yumib ketaveramiz lekin shu narsani definitsiya deyiladi tushunchasini o'zbekistonda ham bemalol gapirsak manimcha judayam bir qanaqadir shu narsaga kurashishga tegajog'likka kurashishga harasmandga kurashishga yaxshi asos bo'ladi deb o'ylayman dushmaningni bilish kerak degan gap bor birinchi bilib nimaligini keyin unga qanday qilib qarshi kurash olib borishni bila olamiz to'ppa to'g'ri masalan o'sha zo'ravonlikni ham masalan bitta turini olaylik o'sha tegajog'likdan mana hozir muhabbat to'g'ri aytdilar jismoniy kuch ishlatgandan keyin уже zo'ravonlikka aylanadi shu yosh bola masalan shuni yoshligida ko'rib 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 katta bo'ladimi tegajolikni tazyiqni o'sha transportda maktabda ko'chada ko'rgandan keyin ko'chadagi tazyiq bor a masalan o'shalarni ko'rgandan keyin ertaga turmushga chiqqandan keyin eri tomonidan unga jismoniy kuch ishlatilib zo'ravonlik qilganini ham normal holat deb qabul qilish mumkin aslida bu normal emas masalan ko'p oilalarda aytadi bizla o'zimizni ishlarda bir duch kelganimizda masalan bir oilada erkak kishi xotinini uradigan bo'lsa ular aytishadi bizada shu odat нормaлны bu narsa mani adam oyim urgan endi manam, uğraman, uğraman. Işim, man ham nimai uraman ayolimni uraman bu mani oilaviy ishim m bunga hech kim aralashmaslik kerak deb aytishadi ko'pchilik biza shu hozir mana aytganingizdek bu narsa haqida ko'proq gapirsak va qizlarimizga bolalarimizga bu haqida tushuntiradigan bo'lsak bular bilishadiki ertaga uni eri uradigan bo'lsa jismoniy kuch ishlatib zo'ravonlik qiladigan bo'lsa bu odat emas bu mentalitet emas bu bizani urf odatlarga kirmaydi bu jinoyat deb qabul qilish kerak shu narsani xuddi shunday ko'chadagi shu tazyiqqi tegajoq'likni ham shu jinoyatni boshlanishi deb qabul qilish kerak ho'p bu transformatsiya qayerda boshlanishi kerak deb o'ylaysizlar <laughs> <laughs> De mani agar man davom ettirsam man o'ylayman birinchi o'rinda biza bu narsani oilada qilish kerak va har bitta odam masalan qanaqadir qonun qabul qilinishini yoki kimdir chetdan kelib unga mana shu davlatni o'zgartirib berishi urf odatini o'zgartirib berishini poylamasdan nafaqat oilada o'zidan boshlash kerak o'zidan oddiy narsa masalan ko'chada ketayotganingizda bir yigitni bir qizga tegajovlik qilayotganini ko'rdingiz a unga albatta odam o'zini reaksiyasini bildirishi kerak chunki uh, siz o'sha qiz sizni yordamingizga zor bo'lishi mumkin o'sha paytda atrofdan yordam kutayotgan bo'lishi mumkin bo'ladi bir xilda aralashmang bu bizani ichki nima ko'chada bo'layotgan narsa hech qachon ichki uh, nimaga kirmaydi ichki munosabatlarga kirmaydi ko'chada bo'lyaptimi hammani oldida bo'lyaptimi bu narsa atrofdagilar bunga reaksiya bildirish kerak qo'li bilan bo'lmasa gapi bilan a masalan замечание berish kerak shunga unaqa qilmagin bu qiz bola yoki so'kmagin oddiy narsa shu

so'kishni boshlaydi yoki qizlarni oldidan so'kib o'tib ketadi u qiz o'zini himoya qila olmaydi o'sha vaqtda atrofdagilar o'zi ham uh, munosabatini bildirishi kerak aytmoqchi bo'lganim har bir inson o'zidan boshlashi kerak deganim ko'chada shunaqa holatni ko'rganda bu manga tegishli emas deb o'ylash kerak emas ertaga ko'chadagi o'sha qizga bo'layotgan holat yoki o'sha ayolga bo'layotgan holat o'zini qiziga bo'lishi mumkin o'zini ayoliga o'zini singlisiga bo'lishi mumkin va kimdir ko'chada shunaqa munosabat bildirmasligi mumkin unga ham shuning uchun man o'ylaymanki bu har bitta narsa bu narsani bu transformatsiyani odam o'zidan boshlashi kerak birinchi o'rinda va o'zini oilasidan boshlash kerak masalan o'sha stol atrofida ota onalar yig'ilganda choy ichganda ovqat yeganda o'g'liga qiziga tushuntirish kerak bu narsani noto'g'riligini masalan o'sha o'g'liga aytish kerak shu narsani qilmagin bu narsa noto'g'ri narsa deb shu bolalarga ham shu jihatdan vaqt ajratish kerak o'ylayman bu boshlanish nuqtasi deb hisoblasak keyinchalik masalan o'sha mana qonunlarni o'zgartirish kerak deymiz va qonunlarni o'zgartirish bilan kifoyalanmasdan ularni hayotga tatbiq etish implementatsiyasi juda yam muhim bo'ladi to'g'ri bu narsani biza uh, ijtimoiy mas'uliyat deymiz hmm. ijtimoiy mas'uliyatdan boshlanishi kerak boshqa davlatlarga qarasak mana yoni qo'shni tojikistonda ko'chada bo'lgan zo'ravonlikka uh, ma'muriy jazolar uh, tadbiq qilingan undan tashqari masalan fransiyani olamiz fransiyada uh, agar ko'chada bironta uh, um, odam boshqa odamga zo'ravonlik qilsa gap otsa hatto gap otsa ham ikki ming yevrogacha shtraf to'lashi mumkin bu sezillarli bir qanaqadir ma'muriy jazo deb bilinadi hamda shu narsaga bir atmosfera beradi jamiyatda bu normal holat emas bu davlat tomonidan ham jinoyat sifatida ko'riladi birinchi nima deydi nomaqbullik e, madaniyatini shakllantirishga hmm, yordam beradi to'g'ri undan tashqari infrastruktura tizimiy choralar e, ko'rilishi kerak deymiz shu tizimiy choralarda e, masalan o'sha e, transportda bo'lgan hmm. e, zo'ravonlik asosan tirbandlik vaqtida sodir bo'ladi demak shu tirbanlikni oldini olishga davlat tarafdan choralar ko'rilishi kerak bu degani avtobuslarni sonini ko'paytirish bu degani masalan остановкаda bekatda kutib turgan vaqtini kamaytirish yoki qanaqadir it texnologiyalardan foydalanib prиложенialar har xil bir nima deydi kuzatuv shu qiz bolaga imkoniyat berish kerakki shu mana masalan to'qqizu nol beshda keladimi avtobus shu to'qqizu nol to'rtda chiqib tursa agar shu masalan bekatda bo'ladigan tegajog'likni imkoniyatini kamaytirishga choralar ko'rilishi kerak deb o'ylayman hozir judayam aktiv tema bo'lib ketyapti shu alohida transport transport alohida qanaqadir vagonlar shu narsaga bir shu narsani ham bir muhokama ma, qilaylik mana man yaponiyada magistraturada o'qiganimda ikki yil juda shu nima manga yoqqanki yerda bo'lmasa u yerda transport o'z vaqtida keladi mana hozir siz o'z vaqtida deyapsiz o'z vaqtida minutma minut sekundma sekund o'sha uydagi prilojeniyadan uyigizdan metrogacha nechi qadam yuriladi necha minutda yuriladi metrodan ichiga kirguncha qancha vaqt ketadi va siz nechinchi sekundda shu metroni oldida bo'lasiz shulargacha hisob kitob qilingan hmm. rivojlangan davlat tashqaridan qarasa rivojlangan davlat hamma narsa vaqtida keladi u yoqda tazyiq va zo'ravonlik tegajovlik yo'q deb hisoblash mumkinda ideal davlat deb o'ylash mumkin lekin aslida u yerda ham bor shu narsa va uni yechimini ular qanaqa ko'rishganki ertalabki va kechki vaqtdagi chaspik vaqtlarida ayollar uchun alohida vagonlar qilingan va u vagonlarga ayollar yetti yoshgacha bo'lgan bolalar kirishi mumkin o'sha vagonga keyin chaspik tugagandan keyin bu vagon общий vagonga aylanadi yana ya'ni ertalab soat olti yarimdan soat sakkiz yarim to'qqizgacha kechki payt soat besh yarimdan soat sakkizgacha faqatgina ayollar uchun mo'ljallangan vagonlar ular ranglar bilan ajratilgan masalan фиолетовый rang bitta vagon bitta ikkita vagon emasda bitta vagon фиолетовый keyingi vagon uh, oddiy rang undan keyingi vagon yana фиолетовый bitta bitta vagon o'tkazib shunaqa ayollar uchun mo'ljallangan shu narsa chunki juda yam chaspek bor u yerda ham davka bor juda ham metrolarda va bu narsa manga o'sha paytda yoqqani yechim deb hisoblaganman albatta bu muammoni ildizini yo'q qilmaydi u yoqda haliy yam bor shu narsa masalan taziq zo'ravonlik haliham bor lekin o'sha vaqtda ishga ketayotganda ishdan kelayotganda qizlarni va ayollarni o'zini qulay his qilishi uchun imkoniyat bo'ladi shu narsa vaqtinchalik vaqtinchalik chora вот временные меры deymizku vaqtinchalik choralar sifatida shu narsani ham bir variant sifatida ko'rish mumkin lekin avtobuslarda buni imkoni yo'q edi avtobuslarda shu общий avtobuslar jamoat transportlari nimalarda ham tez yuradigan shinkansen poyezdlarida ham alohida yo'q chunki u yerda hamma o'tirib ketadi u yerda bunaqa давления bo'lmaydi faqatgina metroda shunaqa holat man juda ham ko'pchilikdan so'raganman chunki mani o'sha magistratura temam te, te, o'zi shu ayollarni huquqlari bilan bog'liq bo'lganligi uchun aynan shu bo'yicha so'raganimda juda ko'pchilik ayollar buni ma'qullashgan y yana bir nimalar bo'ldi savollar bo'ldi bizada buo boshqa alohida muhokama qilganimizda ayollarni faqat o'zini vagoniga yetib kelolmasada keyingi vagonga kirib qolsa nima bo'ladi masalan yaponiyada u общий vagonlarga ayollar kirishi mumkin o'sha vaqtda tiqilinch bo'lgan bo'lib qolgan vaqtda yoki olmay qolgan vaqtda lekin man tashqaridan qaraganimda xuddi siz aytganingizdek o'sha jamoat nazorati uni siz qilmasangiz ham bir begona erkak kishi kirib qolsa shunaqangi nigohlar bo'ladi ayollarni mundoq qarashlari hech kim unga qattiq gapirmaydi yoki katta qilib metroni ichida shu şun narsaga shuncha so'm shtraf degan yoki shuncha yen shtraf degan yozuvlarni ham ko'rmaysiz militsiyani ham ko'rmaysiz tepada san nimaga unaqa qilib turibsan deb odamlarni o'zi o'zini kontrol qiladi o'sha metroni ichida masalan telefonda gaplashish mumkin emasa oddiy narsa hech qayerda ko'rmaysiz lekin bir marta man o'zim adashib metroni ichida telefonda gaplashib sekingina javob berganimda telefonni qo'yganimdan keyin uyalganimdan keyin uyalganimdan vagondan chiqib ketganman chunki bir vagon odam manga tikilib o'tirishgan hech narsa deyishmagan shu ko'zi bilan tushuntirishgan man noto'g'ri ish qilganimni aytganingizdek bu jamoat nazorati odamlar o'zini o'zi nazorat qilsa va bu narsaga befarq bo'lmasa asosiysi bu ham bir Mm. yechimi vaziyat ha ideal vaziyat. vaziyat mani masalan man o'ylaydigan narsa agar shunaqa choralarni tadbir qilsa tadbiq qilsa agar asosiy muammo bu implementatsiyasida mm. masalan shu narsani qanaqa qilib o'zbekistonda amalga oshirish mumkin qildik deylik birinchi va oxirgi vagonni ayollar uchun alohida boshqa joylarda boshqa vagonlarga ham ayollar ham erkaklar kirishi mumkin lekin tasavvur qilaylik bir to'qson yosh otaxonimiz sekingina tushib kelyaptilar shu yetib borgani birinchi vagon kirib keldilar shu birinchi vagonga kim chiqazib yuboradi hech kim olmaydi tasavvur qilaylik bir o'nta yigit yugurib kirib keldi qaysi ayolni kuchi yetadi shun shu masalan ko'pchilik bo'lsa ham shu o'nta yigitni chiqazib yuborishga manimcha bu ham bir qiyin masala keyin yetti yoshgacha deymiz yoshlar bolalari bilan masalan mani bolam o'n yosh bo'lsa o'g'il bola bo'lsa ham o'n yosh bo'lsa tirbandlik vaqtida u bilan ajralib qolishim bu ham bir muammo lekin o'sha общий vagonga kirsam agar man baribir tegijonlik tegijoq'likka uchrashim mumkin shuning uchun balkim bu bir временный chora deymiz vaqtincha chora sifatida kiritilishi yaxshi g'oyadir lekin shu implementatsiya mexanizmlarini ham yaxshilab o'ylash kerak chunki bir narsani qilganda shu bir narsani tadbiq qilganimizda keyingi tadbiq qiladigan narsalarimizga zarar yetkazmasligi hmm. kerak chunki keyingi masalan предложение keyingi bir takliflar <tuklif>. berilsa agar mana mana sizlarni taklifinglar o'tmadi ishlar işlə, yaxshi ishlamayapti alohida vagonlar uninglar ham yaxshi ishlamay yaxshi ishlamaydi degan bir qanaqadir skeptitsizm bo'ladimi skepsiz bo'ladimi shu narsaga shu narsani oldini olish olish uchun shu narsani o'ylashimiz kerak deb o'ylayman to'g'ri masalan o'sha aytganingizdek implementatsiyasi juda ham qiyin bu narsani chunki har bitta insonni fikrini o'zgartira olmaysiz uni ongini chunki u yillar davomida shu jamiyatda o'sib katta bo'lib o'zini oilasida tarbiya topib keyin jamiyatga bir shaxs sifatida kirib kelgan inson lekin bizani maqsadimiz hozir bu yerda aynan ayollar uchun vagonlarni yaratib erkaklar kirmasin deyish işte, emas asosiy maqsad o'sha yerdagi ma'lum bir foiz qizlarni tazyiqdan tegajon'likdan asrab turish bu implementatsiyani agar o'ylaydigan bo'lsak nimani o'ylaydigan bo'lsak uni qanaqa qilib odamlarni ongini o'zgartirish bularni qonunlarni o'zgartirish bu juda yam uzoq jarayonda ungacha mana shu hozir beshinchi sinfda agar tazyiq va tegajonlikka transportda duch kelayotgan qiz bo'lsa uni umri o'tadi shu vagonda shu transportda yuradi shu avtobusda yuradi va unda mana bizada o'zbeklarda bir nima borda bir odat bor har bitta gapni ham onaga kelib aytilmaydi otagaku umuman aytilmaydi qiz bola bu narsani va yana bir narsa borki shu onani ongi qanaqa u aytadi birinchi o'rinda o'zing shunga anaqa qilgandirsan nima deydi provokatsiya qilgandirsan o'zing o'zing aybdorsan o'zingga qaramagansan o'zing nima qilgansan qiliq qilgandirsan qarasa qaragandirsan san ham boshqa narsa qil va qiz bola o'ylaydiki man shunaqa yomon odam ekanmanki manga shunaqangi taziq bo'lyapti manga shunaqa tegajolik bo'lyapti deb bu narsa aytganimizdek o'sha временный vaqtinchalik chora sifatida hozirgi vaqtda taziq va zo'ravonlikka uchrayotgan tegajolikka uchrayotgan qizlarga vaqtinchalik bir nima deydi a deydiku qutulish chorasi bo'lishi mumkin shu narsa bu endi implementatsiya albatta hozir qanaqangi qonunlar chiqyapti masalan ularni implementatsiyasini o'zi qanaqa qiyin jarayon bu yillar davomida asrlar davomida shakllangan mentalitetni bitta qonun bilan yoki bitta nima deydi normativ huquqiy hujjat bilan o'zgartirish qiyin qiyin ham emas bu narsani orzu qilish ham nimada u sekin sekin davom etadigan jarayon deb o'ylayman va yana bir muhim narsani aytsam qonun ishlab chiqilayotganda u uni ishlab chiqayotgan bir jamoani ichida qanchalik ayollar mavjud a chunki biz uchun qilinadigan har bitta narsa bizsiz qilinmasligi kerak aslida agarda manimcha butun shu tizimlarni qonunlarni o'ylab chiqilayotgan paytda yetarli ayollar soni qatnashganda edi manimcha sal boshqacharoq ham bo'lardi butun jarayonlar to'ppa to'g'ri manimcha bu narsa juda ham muhim chunki man masalan o'sha qishloqda yashaydigan ayolni hayotida bo'ladigan nima deydi muammolar muammolarini oxirigacha tushunmasligi mumkin shuning uchun agar qishloq ayollari uchun tadbiq qilinadigan bir choralar bo'lsa ular bo'lishi kerak o'sha stolni oldida yo'q <laughs> bizni muammomiz bunaqa bizga bunaqa chora <laughs> to'g'ri kelmaydi deydigan ular <laughs> bo'lishi kerak xuddi shu tarzda ayollarga <laughs> nisbatan qo'llanilayotgan choralar ishlab chiqilganda ayollar bo'lishi kerak shu stol oldida yo'q bizga bunisi emas bunisi to'g'ri keladi deydigan bir ovoz bo'lishi kerak deb o'ylayman bu juda judayam to'g'ri bu juda yam muhim narsa har bitta qonun qabul qilinishidan ishlab chiqilishidan loyihasi ishlab chiqilishidan oldin ham albatta xuddi shu aytganingizdek o'sha qonundan manfaatdor bo'ladigan yani shaxslar o'rtasida kerak bo'lsa so'rovnoma o'tkazilishi kerak ochiq <laughs> undan so'rash kerak sanga shu narsa kerakmi o'zi sanga yana nimalar <laughs> kerak shu qonunni orqasidan <laughs> biza qonunni xalqimiz uchun qabul qilyapmiz mana shu xalq shu qonunda ishtirok etishi kerak to'g'ri hozir loyihalar bor <laughs> <laughs> lekin ko'pchilik bu internetdan o'zi internetga kam katta pul to'laydi masalan anyway, o'sha ayollarni ko'pchilik qismida qishloq joylarida deylik u bir orada telegramga kirib in internetga kirgan vaqtida u shu portalga kirib qonun loyihasini o'qib chiqa olmaydi uni u bunaqa muhokamalar joyida bo'lishi kerak o'sha benfitsiarlar bilan shu so, qonundan manfaatdor bo'ladigan shaxslar bilan birga yakkama yakka o'tirib qabul qilinishi kerak va aytganingizdek uh stol atrofidagi ayollarni soniga emas ular shu bilimni qanchalik biladi shu mavzuni qanchalik biladi shunga ham e'tibor berish kerak aytganingizdek stol atrofida ayol bo'lishi mumkin qishloq hayotini bilmasligi mumkin aytganingizdek to'g'rimi mu? shuning mm -hmm. uchun aynan shu qonun ishlab chiqarilayotganda ham ayniqsa shu ayollarga tegishli qonunlar ishlab chiqilayotganda shu masalalarga ham e'tibor berilishi kerak va keyin yana bir <laughs> muhim narsa odatda bizda nima desam ekan qandaydir muammo bo'lsa va u muammo ayollarga va qizlarga misol uchun tahdid soladigan bo'lsa bizning odatda eng e, oson yechimimiz shu qizlar va ayollarni qanaqadir e, imkoniyatini cheklab qo'yishda yaxshisi ko'chaga chiqmagin shu mm -hmm. anaqadan tazyiq bo'lmaydi o'shanda yaxshisi yurmagin o'zing e, bir nima bo'ladi yaxshisi uyda o'tira qolgin shuni qandaydir qilib o'zgartirish yo'lini ya'ni yechim sifatida yana shu ayol va qizlar bilan ishlash emas balki erkak va o'g'il bolalar bilan ishlash kerakdir qandaydir bir tarzda nima deb o'ylaysizlar juda yam muhim narsa deb hisoblayman man chunki mana biza ham o'sha zo'ravonlikka uchragan ayollar bilan ishlaganimizda masalan o'sha zo'ravonlikka uchragan ayolga huquqini tushuntirasiz o'zini qanaqa tutishini tushuntirasiz juda u huquqlarini yaxshi biladi shu himoya orderini olishim kerak ekan uchastkavыyga telefon qilishim kerak ekan ayollar bo'yicha masalalar bo'yicha inspektorlarga qilishim kerak ekan deb boradi lekin u qayerqa boradi yana o'shu oilaga boradi yana oshu erkakni qo'liga boradi yana o'sha qaynona bilan oldiga boradi biza o'sha erkakni o'zi bilan ishlash kerak masalan shu erkakga tushuntirish kerak shu narsani va buni ildizini man qayerda deb o'ylayman masalan man o'zim yaqinda kuzatganimda ko'chada mana ketayotganingizda eng ko'p o'quv markazlarini reklamalariga qarang siz oilangiz qirolichasi bo'lishni xohlaysizmi siz baxtli bo'lishni xohlaysizmi keyin kurslar ketadi oshpazlik stol bezatish medsestralik massaj uy tozalash shu kurslar odamni baxtli qiladimi masalan yana ikkinchi savol nima uchun faqat ayol oilada shu oilani baxtli qilish uchun qiroli qirolichasi bo'lish uchun mas'ul biror joyda ko'rganmisiz erkaklar uchun kurslarni biza mana o'zimiz uh, tajribamizdan tadqiqotlardan o'tkizganmiz-da shu narsani tadqiqotlarda ko'rganmizki oiladagi munosabatlarni mustahkamligiga erkak kishi javobgar shu qaynona va kelinni munosabatiga ham oiladagi erkak kishini roli katta seriallarni ham ko'ring seriallarda nimani ko'rasiz agar televizorda oshxonada kuyumlanayotgan yosh qizni ko'rsangiz yoki hovlini sipirayotgan bruchatkani yuvayotgan qizni ko'rsangiz bilasiz bu kelin bu qiz emas qiz bruschatka yuvmaydi ertalab yoki eshikni tagida qo'shni bilan gaplashib turgan ayolni ko'rsangiz bu qaynona sizda уже bor shunaqa obraz hmm. butun urush janjal tugab hamma narsa tugagandan keyin eshikdan bitta erkak kishi kirib keladi bilasiz bu er eng oxirida de mana ko'p shu tadqiqotlarimizda ham o'zi turmushi bo'lmagan ayollarni orasida tadqiqot o'tkazganmiz o'zi elliktagina ayollar o'rtasida o'tgan bu tadqiqot ikki ming yigirmanchi yilda onlayn tarzda o'tkazdik respublika bo'yicha ana shu elliktagina ayol ularni oilaviy ajrimlarini muammolarini o'rgandik nima sababdan ajrashishgan bilasizmi ularni oltmish foizi yetmish foizi oilada erkak kishini ishlamasligi hech narsa qilmasligi uyda o'tirishidan ajrashishgan masalan o'sha biza ayollarga faqat hunar o'rgatamiz ovqat pishirishni o'rgatamiz keyin biz ulardan kutamiz yangi kelin tushdimi bo'ldi birdaniga u diplomat qaynona butun oiladagi munosabatlarni bu o'rnatish kerak birdaniga u uyi tozalaydigan tozalovchi birdaniga u shu nimani ham en jinsiy hayotni ham bilishi kerak bo'ladi endi bu qizde biz juda judayam ko'p narsa kutamiz lekin yangi kuyovdan hech narsa kutilmaydi u kuyov u erkak aslida masalan o'sha oddiy narsa bo'lishi mumkin erkak kishini shu oddiy lampochkani o'rnata olmasligi yoki ishga borib kelmasligi mana bizada shu tadqiqotlarda bir o'ntami o'n beshta ayol yozgandiki mani turmush o'rtog'im ertalabdan kechgacha pabaja o'ynab o'tiradi video o'yin va man ishlab kelaman ishlab kelganimdan keyin mandan pul olib video o'yinlarga chiqib ketadi yoki sigaretimga pul ber deydi man shuni olmadim deydi ko'p ayollar ko'rdinglarmi man man aytmoqchi bo'lganim shu erkaklar bilan ishlash muhim va oilada shu oilani muhimligini o'zimizni bolalarimizga o'g'il bolalarga muhim harasmontga qaytib keladigan bo'lsak harasmont va tegajoqlik masalalariga qaytib keladigan bo'lsak manimcha har bir qiz yosh qiz endi hammamizni boshimizdan o'tgan har bittamizga manimcha instruksiyalar berilgan haligi xavfsizlik instruksiyalari yurganingda bunaqa qara orqangga qara kimdir orqangdan ketayotgan bo'lsa bir yo'lni narigi betiga o't lekin yigitlarga qanaqadir instruksiyalar berilishi kerak kerakemasmikan bunaqa qilma qizlarga gapotma bu tarbiyasizlik va hokazo bilasizmi hozir bir narsani o'ylab qoldim ko'p qonunlar haqida gaplashdik lekin manimcha bir xil vaqtlari shu jamoa jamoat uh, munosabatlari deymiz a jamoat munosabatlari общественные отношения отношенияда rus tilida shu jamoat munosabatlarini kuchi qonunlardan ham kuchliroq bo'lishi mumkin bu degani masalan e, yana transportga qaytib keladigan bo'lsak eshitdik yaqinda vodiyda e, qonunsiz ham avtobusni oldingi qismi qismiga faqat ayollar o'tirar ekan orqa qismiga faqat erkaklar o'tirar ekan qonun ham kerak emas o'zlari shu jamoat munosabatlarini shunaqa shunaqa e, qilib rivojlantirishgan shu e, narsani shu narsaga o'zlari уже qadam bosishyapti manimcha bu taraflar bu tarafda ham odamlarni shu uh, ko'cha zo'ravonlikni oldini olishda ham jamoat munosabatlarini roli juda yam katta uh, to'g'ri qonunlar kerak lekin qonunlardan oldin shu jamoat munosabatlarini biza uh, tiklashimiz kerak shu jamoat munosabatlarini biza o'rnatishimiz kerak deb o'ylayman shuning uh, uchun ijtimoiy uh, proyektlar ijtimoiy loyihalarni roli juda katta deb bilamiz shuning uh, uchun o'tgan yili biz umidani chaqiring degan bir loyihaga start berildi shu o'tgan yili boshlagan bo'lsak to'rtinchi mart kuni biz bu loyihani loyihani ishga tushirdik rasmiy ravishda ishga tushirdik va eksperimental epriments shaklda lekin rasmiy qilib to'rtinchi mart kuni biz bu narsani e'lon qilindi umidani chaqiring Ə, va bu loyiha asosan shu ijtimoiy ictim, munosabatlar ijtimoiy mas'uliyat va shu jamoat munosabatlariga qaratilgan loyiha bo'lgan narsa chunki biz qonunlarni ishlab chiqarishdan oldin shu narsani na birinchi normal ə, normal ravishdan chiqazib tashlashimiz kerak ko'chadagi bo'lgan zo'ravonlik bu bo flirt emas va flirtdan qanaqa farq qilinadi shu ham bir muhim narsa deb o'ylayman nima deb o'ylaysizlar вот harasment bilan flirtni farqi nimada tegicjog'lik bilan flirtni farqi nimada ko'pchilik erkaklar <laughs> ham shu savolni beradi birinchi o'rinda juda ko'pchilik bilan gaplashganimizda shu aynan umidamni chaqiring va umuman harasmind muammosi haqida ular birinchi o'rinda shu shu anaqani shu savolni berishadi endi biz tanisha olmas ekanmizda qizlar bilan ko'chada deb manimcha bu yerda kiy да ключевой tushuncha bu qiz bolani yoki bo'lmasa ayol kishini o'zini his qilishi bo'lsa kerak agar u komfort darajasida muloqot olib bora olsa demak demak u u buni u uni bunga haqqi bor agar u o'zini komfort zonasidan tashqarida his qilsa u bu And narsa unga tahdiddek ko'rinsa demak u bu narsaga chek qo'yishiga haqqi bo'lishi kerak to'ppa to'g'ria imkon bo'lishi kerak bu narsa o'sha aynan obyekt endi nima desam ekan obyekt obyekt emas obyekt desa bo'ladi harasment obyekti yoki bo'lmasa filirt obyekti ko'pincha qiz bola bo'ladi ayol kishi bo'ladi u hal qilishi kerak u bunga ma'qulmi ma'qul emasmi manimcha shu narsa va bu yerda yo'q so'zini ma'nosi biz yo'q so'zini yo'q sifatida qabul qila qilolamizmi yo'qmi yo'q degan narsaga masalan siz bilan tanishsam bo'ladimi yo'q dedimi yo'q bo'ldi shunda shunda to'xtading agar boshqa so'zlar bilan mayli tanishaylik otingiz nima va shu shu darajada bu muloqot davom etsa davom etsa okey bu narsaga bu narsada muammo yo'q lekin yo'q dedimi shu narsa bir stop so'zdek qabul qilinishi kerak shuning uchun ijtimoiy munosabat deymizmi shu ijtimoiy munosabatlarda yo'q so'zini kuchini kuchaytirishimiz mm. kerak manimcha bu man. yerda ha to'ppa to'g'ri lekin bu yerda manimcha qanaqadir bir ə, madaniy deymizmi madaniy muammo bor bu yerda chunki buning uchun qiz bola va ayol kishi mustaqil bir shaxs sifatida o'zini fikriga va o'zini munosabatiga ega shaxs sifatida ko'rilishi kerak bizda esa kamdan kam bunday manimcha va a, va bir anaqa bor stereotip bor qanaqadir nima deydi qiz bola yo'q deyotgan bo'lsa ham o dey, ichida ha deb turgan ha, haligi ko'rinish <laughs> uchun haligi noz noz deydimi noz qilib yo'q deyotganligi e, deb tushuniladi aynan nima uchun chunki shunaqa qabul qilingan bu местный bizani nima deydi madaniy madaniyatimiz lekin bu hmm. narsaga uh, boshqa misol keltirishim mumkin masalan uyga sovchi keldi hmm. sovchi keldi shunda qiz boladan so'raladi nima deysan deyiladi qiz bola yo'q desa yo'q tushuniladi <shusurri> shu narsa tushuniladi agar qiz bola o'zinglar bilasizlar desa agar bu uже boshqa javob beriladi lekin yo'q degan qiz bola yo'q deganini qanaqadir muhokama qilinmaydi normal oilada masalana normal oilada yo'q degan narsani shu qiz boladan eshitilsa okey y mani qizim yo'q deydi deb javob berishi mumkin demak biz bu narsani bu qanaqadir madaniyatimizda bor narsa deyishimizga ham как бы shubhalansak bo'ladi chunki balkim balkim bu narsa boshqa joylardan kelayotgandir chunki bu narsani biza bilamiz sovet davrida ko'p aytilardi filmlarda ko'p bo'lardi как бы нет это еще не значит нет degan narsa manimcha bu bizni madaniyatimizga juda ham xos narsa emas chunki baribir mana sovchilardan ham ko'rishimiz mumkin qiz bola yo'q dedimi otasi mani qizim yo'q dedi deb javob beriyuborishi mumkin shuning uchun biz haqiqatdan shu bizani madaniyatimizga taalluqlimi yo'qmi degan savollarni ham o'zimizga berishimiz kerak deb o'ylayman va shu narsani bir hatto jamiyatga ham savol berib jamiyatga tashlashimiz mumkin chunki bu narsa не тол nafaqat bizani madaniyatimizda kulturamizda lekin boshqa taraflama ham qiz bola yo'q dedimi masalan qanaqadir munosabatlarga bu narsa manimcha ko'p oilalarda hammasida bo'lmasa ham biza bilamiz zo'ravonliklar bor oilada majburlab qizlarni turmushga berish ham bor lekin manimcha ko'p oilalarda qiz bola yo'q desa bu narsaga hurmat bilan qaraladi masalan o'sha bitta narsada ham man aytaman doim e, ko'p eshitaman işte bizada mentalitet shunaqa kim yozgan shu mentalitetni qanaqa mentalitet bu har bitta oilani tarbiyasidan kelib chiqiladi bu narsa o'zbek degani yoki mana shu o'zbek qizini yo'q degani ichida nozi bor degani ichida jon deb turibdi deganini qayerda yozilgan bu narsa bu mentalitet deb aytishadida de ko'pchilik shu mentalitet so'ziga juda yam ehtiyot bo'lish kerak deb o'ylayman u de, yana aytganingizdek e, bizani qizlar o'zi juda ham yaxshi biladi unga qayerda chegara borligini de unga masalan uh, yana boya aytganingizdek erkaklar shunaqa deyishdi deb ular o'ziga tegishli qonunni muhokama qilayotganda ham shunaqa переживать qilishadi shu <laughs> <laughs> nimada ular rahmi kelib ketyoptida biza endi flirt qilmoqchi edik qizlarga endi ularni imkoniyatini cheklab qo'yibsizlar deb ayollarga rahmi kelishyapti hozirgi holatingizda ham de qizlarni o'zidan so'raylik ular uchunku bu narsa to'g'rimi ma, mana shu kolumida ham umidani chaqiring loyihasi ham qizlar uchun ularni asrash uchun to'g'rimi u masalan biza loyihalar qilishimizdan maqsad aytganingizdek u nima birdaniga shu bilan taziq zo'ravonlik tugab qolmaydi bu tushuncha berish kerakki bu narsa noto'g'ri ko'chada bu qizni o'zini noqulay his qilishni boshladimi ayol kishi o'sha yerda o'zini noqulay his qilishni boshladimi bu demak chegara chegarani bilish kerak u u osha loyihani ishlatadimi masalan qizlar ishlatmaydimi shu narsani bilish kerakki bu narsa noto'g'ri narsa bu narsa masalan nima deydi dinda ham masalan o'sha erkak kishini shunaqa yaqinlashishi ayol kishiga zino hisoblanadida ko'chada nimada buni boya aytganidek yana shu erkaklarga tushuntirish kerak shu o'g'il bolalarga tushuntirish kerak oiladagi ota buni tushuntirish kerak ota buni qo'lidan kelmasa ona tushuntirish kerak bu narsani va asosiysi qizlarimizga shu narsani tushuntirishimiz kerakki bu narsani aytishdan hech qachon qo'rqish kerak emas д kelib masalan o'rtoqlari bilan muhokama qilishadi o'rtoqlari kimlar o'ziga o'xshagan qizlarda ular qanaqa maslahat beradi masalan ko'chada unga shunaqa zo'ravonlik bo'lyaptimi atrofida hech kim indamay yonidan o'tib ketishyapti e, man eng mani qabul olmaydigan narsam shuda hech shunga chidoolmayman qanaqa qilib beparvo o'tib ketish mumkin shularni oldidan deyman u masalan unga qarayattiu hech kim yordam bermayaptimi shu qiz bola qo'rqmasdan birorta magazinga kirishi mumkin yoki birorta o'sha yerdagi aptekaga kirishi mumkin manga shunaqa narsa bo'lyapti iltimos adamga telefon qilib bering yoki oyimga telefon qilib bering bu narsani aytish mumkinligini ularda shunaqa imkoniyat borligini onalar ham qiziga tushuntirish kerak faqatgina qiz bola degani o'qishdan kelgan ki zahoti kiyimini almashtirib chiq idish tovonlarni yuke yuib chiq bo'ldi ishingga kelding man endi mana shu ishlardan qutuldim emas qizim ko'chada nima bo'ldi deb o'sha gapni sug'urib olish kerak undan qanchadan qancha qizlar bor mana maktablarda ham men aytaman shu masalada masalan maktablarda so'rovnoma agar o'tkazilsa yuqori sinf mana oltinchi sinf yettinchi sinfdan boshlab qizlarda so'rovnoma o'tkazilsa qanchadan qancha qiz shu tazyiq tegajoliga duch kelgan transportda uni nimasini eshitsangiz juda yam ko'p nechta odam shuni yoshligida boshidan o'tkazib halizgacha eslab yuradi ularda bir anavi nima <imitation> deydi bir miyasida bir yaradek bo'lib noxush bir travma travma bo'lib qoladi shu narsa to'g'ri xuddi shunaqa shu loyihalar o'g'il bolalarga ham signal beradi chunki bular biladiki aha mana jamiyat birlashib <imitation> shunaqa loyihalarni o'ylab o'ylab chiqyaptimi demak bu shunchalik yomon narsamikan deb o'ylab qolishga ham bir qanaqadir signal beradi manimcha shuning uchun biz bunaqa loyiha bilan shu jamiyat munosabatlarni yangitan yaratishga harakat qilyapmiz deb o'ylayman man chunki ma, man o'ylamayman bu narsa bizani madaniyatda azaldan azaldan normal bo'lgan holat deb o'ylamayman bo'masa bu, bu balkim bir necha yil oldin bir necha o'n yillik oldin deymizmi avjiga olgan ko'chada bu narsalar juda yam rivojlanib ketgan narsa deb o'ylayman lekin hozir qayta tiklash vaqti keldi shu jamiyat munosabatlarini chunki agar bizni odamlarimiz befarq bo'lmasa ko'chadagi bo'layotgan qanaqadir zo'ravonlikni to'xtatishga o'zini qurbi yetsa yoki qurbi yetmasa kuchini kuchiga şey ishonmasa biron kishini chaqirib qaranglar mana shu qizga yordam beraylik yoki qanaqadir qanaqadir yo'l bilan shu zo'ravonni qo'lidan qo'lidan kelguncha na anaqasini nima deydi attentionda e'tibori e'tiborini itibarın chalg'itsa hmm. e'tiborini chalg'itsa shu narsaga shu narsani to'xtatgan bo'ladi lekin bun bu metodikalar faqatgina ko'chadagi zo'ravonlik transportdagi zo'ravonlik yoki taksidagi zo'ravonlik bu alohida temada shu narsaga agar shu narsaga yordam bera olsa juda katta narsa deb o'ylayman shuning uchun biz shu umidan chaqiring loyihasini ishlab chiqqanda asosan ijtimoiy mas'uliyat Uh, fuqarolarni ijtimoiy mas'uliyati va uh, bizneslarni ijtimoiy mas'uliyati uh, borligini uh, va bu narsani qanaqadir tadbiq qilish kılış, tadbiq qilish ham deyolmayman chunki bu narsa azal azaldan bor narsa bizneslar haqiqatdan uh, befarq bo'lmaydi uh, ko'p ijtimoiy masalalarga lekin qanaqadir uh, kuch Kucubur, birlashtirib jiplashib birga harakat qilishni uh, yo'lga qo'yish qo'yish maqsadini qo'yganmiz va shu narsani mana to'qqiz oy bo'ldi to'qqiz emas to'qqiz oy to'qqiz oy bo'ldi shu narsa ishlab kelmoqda va manimcha shu loyiha haqida hozir bu loyiha bunaqa loyiha dedikda lekin loyihani o'zini tushuntirib bermadik shu umidani chaqiring haqida bir batafsil gapirib beraylik umidani chaqiring loyihasi mana o'tgan yili judayam katta keng tarqaldi bir videoni ko'rdik yosh bolacha bir erkak kishidan o'zini saqlab qolishga harakat qildi shu odamni keyin qamaldi ko'rdik bu narsani lekin shunda biz o'ylab qoldik qani biz nima qilishimiz mumkin ko'chadagi bo'layotgan zo'ravonlik ko'chadagi bo'layotgan tegijog'likni oldini olishga shunda xalqaro tajribani o'rganib boshladik va shunday loyihalar boshqa davlatlarda borligiga borligini ko'rdik va qanday ishlashni o'rganib boshladik shu ozgina o'rgandik va o'zimiz videolar ishlab çıq, chiqish ishlab chiqdik mat informatsion materiallar ishlab chiqdik veb sayt ishlab chiqildi va bizneslar bilan gaplashib boshladik bizneslar bizlar bizlarga qo'shildi va shu set deymiz сеть безопасных мест vfsiz xavfsiz joylar tarmog'ini yaratishga kirishdik bu degani mana masalan ko'chada supermarket bo'ladimi kafe bo'ladimi restoran bo'ladimi ular bizga qo'shilganda bir alohida joy alohida kabinet ham emas prosta bir joyni ajratib qo'yadi masalan agar bironta qiz murojaat qilsa biz mana ma a shu joyga olib kirib ı, va shu olib kirgan holda o'zini nima deydi xavfsiz his qiladi xavfsiz his qilish uchun tinchlanish uchun imkoniyat beramiz va agar ko'chada bironta noxush hodisa bo'lsa agar tegicjog'lik bo'lsa yoki tazyiq bo'lsa yoki o'zini noqulay his qilsa agar yoki yo'qolib qolishi mumkin bola shu joyda shu joylar shu partnyorlarimizga <coughs> hamkorlarimizga <coughs> murojaat qilsa va umidan chaqiring uh, stikerlarini ham ishlab chiqa yani, uh, stikerdan tashqari telegram bot bor telegram botdan ham topsa bo'ladi o'sha uh, qayerda joylashganini va necha metr yurishingiz kerakligini ham ko'rsatib beradi shu shu joyga murojaat qilinadi va shu joyda umidani chaqiring deyishi mumkin umidani chaqiring demasa agar menga yordam bering deyishi mumkin shu shu joyda ham nima deydi sotrudniklar o'rgatilgan bunaqa narsaga qanaqa reaksiya qilish reaksiya qilish haqida va agar gapira olmasa bir xil vaqtlar shunaqa bo'ladi odam o'zi нервничить qilgandan gapirolmaydi man mana shunaqa signal ko'rsatib imo ishorani ko'rsatishi mumkin bu hamda uh, qulog'i eshitmaydigan va uh, gapira olmaydigan odamlarga ham bir uh, imkoniyat sifatida qaralishi kerak deb o'ylaymiz va shu shu imo ishoraga uh, bizneslar o'rgatilgan va ular shu xavfsiz joyga olib kirishadi va uchta variant qiz bolaga beriladi qiz bolaga ayol kishiga deymizmi uchta variant beriladi bu birinchidan o'zini xavfsizroq tinchlanib his qilgandan keyin xohlasa o'zi chiqib ketishi mumkin ikkinchidan ota onasini yoki yaqinlarini do'stlarini kimni xohlasa chaqirishi mumkin telefon qilib olib ketishi uchun va uchinchidan militsiya xodimlariga murojaat qilishi mumkin shu uchta variant berilgan agar yoshi o'n sakkizdan kichkinaroq bo'lsa agar bunda faqatgina ikkita variant beriladi bu yoki ota onasini chaqirish yoki militsiya xodimlariga murojaat qilish agar bola ota onasini telefonini eslolmaydimi yoki boshqa narsani eslolmasa agar unda faqatgina militsiyaga murojaat qilish mumkin chunki bolani o'zini qo'yib yuborishni biza tavsiya qilmaymiz shunda militsiya xodimlari ota onasini topishga imkoniyati balandroq bizneslardan bizneslarga qaraganda shu uchta imkoniyat beriladi kattalarga kichkinalarga ikkita variant bu nimaga biz imkoniyat beramiz chunki biz qiz bolani ayol kishini o'zi qaror qabul qilishi imkoniyati borligi va kuchi borligiga ishonamiz o'sha vaqt kelganda qanaqadir bu inson huquqlari deb bilish kerak bu narsani ham bu o'zi o'zi uchun qanaqadir qab qaror qabul qilishi mumkin va qaror qabul qiladi deb o'ylaymiz shu shu qisqa qisqa gapirgan bo'lsam qisqa bu loyihadan maqsad o'zi boya shu mana umid uh, muhabbat tushuntirdilar nimalarni na shu qiz bolani ko'chada nima qilinishi birorta biznes uh, joyiga kirishi ko'p biznes nimalar bilan hamkorlik qilgandeg ikki yuzi uch yuzga yaqin xavfsiz tochkalar уже mavjud toshkentda undan tashqari biznes kompaniyalar boshqa regionlarda ishlasa ular o'sha regionlarda ham shu narsani tadbiq qilishyapti o'sha eshigini tagida shunaqa stiker bo'lsa demak qiz bola o'sha yorqa borib bemalol murojaat qilishi mumkin bo'ladi to'g'rimi to'ppa to'g'ri bemalol shu stikerni ko'rsangiz bemalol shu eshikdan kirib أ, asosan охранаga murojaat qilishni tavsiya qilamiz chunki birinchi navbatda охрана o'rgatilgan hamda охрана shu supermarket bo'lsa agar заведующийni chaqirib beradi зatdel deyiladi zav magazin shularni chaqirib beradi va ular bu ishni hal qilishadi bundan asosiy maqsad shuki qizlarga mana boya aytganlaridek bu narsa oddiy holat emas va bu narsada ularni himoya qiluvchi joy borligini bildirish uchun ham uh, zo'ravonga ha unga hamda zo'ravon ya'ni nima deydi ogohlantirish bo'ladiki san noto'g'ri ish qilyapsan bu mentalitet emas bu urf odat emas bu normal holat emas bu jinoyat va buni javobgarligi bor degan tushunchani berish asosiy maqsad hamda bu javobgarlikda sanga nafaqat davlat balki biznes ham qarshi turibdi Hmm. bu juda ham muhim bir qanaqadir signal deb o'ylayman chunki biz bizda qanaqadir нигиlизм deymiz pravavoy нигиlизм deyiladi a manga hech narsa qilmaydi deb o'ylashadi lekin aynan biznes kompaniyalar aynan u hurmatga sazovor bo'lgan odamlar shu katta katta biznesni yo'lga qo'ygan odamlar yo'q biz tursa, ager, bu narsaga qarshi deb tursa agar bu shu zo'ravonlarga ham juda yam kuchli signal qiz bola uchun bu qanaqadir дополнительный да qo'shimuh kuch beradi deb o'ylaymiz chunki bu asosan lekin asosan signal ketadigan aynan zo'ravonga bo'lishi kerak shu holat normal holat emas sanga qarshi nafaqat davlat balki bizneslar turibdi sanga qarshi nafaqat biznes balki jamiyat turibdi bu yerda degan bir qanaqadir signal borishi kerak deb o'ylaymiz va zo'ravon deganimizda ham harasmand ham shilqimlik ham tegajog'lik ham tazyiq qilish qiladigan potensial insonlarni ham bugungi butun muhokamamiz aslida bitta universal huquqqa borib taqaladi to'g'rimi ya'ni ayol kishini bemalol o'zini ishi bo'ladimi o'qishi bo'ladimi o'sha unga kerakli bo'lgan faoliyatini yurita olish to'ppa to'g'ri xavfsiz harakat qilish huquqi desak bo'ladi rus tilida a harakatlanish harakatlanish prava na mobilnost deyiladi ingliz tilida right to mobility deyiladi bu narsa juda ham muhim chunki ayol kishida hammamiz bilamiz ta'lim olish huquqi bor ishlash mehnat qilish huquqi bor va dam olish huquqi bor uchta asosiy huquq desak bu barcha xalqaro instrumentlarda ha xalqaro dokumentlarda ko'rsatilgan huquqlar lekin bu narsa bu huquqdan foydalanish uchun ayol kishi bemalol xavfsiz ko'chada harakatlanishi ta'minlanishi kerak o'qishga boradimi kechasi ikkinchi smenaga ishlash uchun boradimi yoki masalan uh, biz hammamiz aytamiz ayol doktorlar kerak u uh, ayol doktor baribir xohlasangiz Hall, xohlamasangiz ikkinchi smenaga chiqib kechasi дежурства mm chiqishi -hmm. kerak kechasi дежурstvaga chiqishi uchun u kechasi yo'lga chiqishi kerak demak shu kechasi chiqadigan yo'lga yo'lga chiqadigan vaqt u ayol kishi uchun <muchos> xavfsiz bo'lishi kerak bu narsani nafaqat davlat balki jamiyat ta'minlashi kerak deb o'ylayman shuning uchun hammamiz kuch birlashtirib ayol kishiga o'zi nimaga ko'chaga chiqding degan savol noo'rinli bo'lishi kerak biz jamiyatimiz uchun chunki biz bilmaymiz nima uchun u ko'chaga chiqdi balki u darsga ke ayol ham bo'lishi mumkin onasi kasaldir bolasiga aptekadan dori olish kerakdir eri uyida og'ir isitmalab yotgandir shuning uchun aptekaga chiqqandir lekin agar o'sha kechasi soat ikkida ko'chada yurgan ayolga biror bar, taz bir tazyiq yoki zo'ravonlik bo'ladigan bo'lsa birinchi o'rinda o'sha nima deydi anav viktim bla boshlanadi o'shani hmm. o'zini aybdor qilish yarim kechasi ko'chaga chiqqan o'zi chiqqan shuning uchun shunaqa narsaga uchragan aslida sababini olsangiz u o'sha uyda og'ir yotgan uh, turmush o'rtog'iga dori olish uchun aptekaga chiqqan bo'lishi mumkin to'g'ri hmm. ishlamasligi ham mumkin uyda o'tiradigan ayol bo'lishi mumkin yarim kechasi qaysidir qarindoshini mazasi qochgan bo'lsa o'sha ko'chaga chiqishi mumkin va bu narsa aytganingizdek u ayol kishi o'zini mahallasida o'zini davlatida bemalol xavfsiz yura olish imkoni bo'lishi kerak unda to'ppa to'g'ri va jamiyatimizda nimaga ko'chaga chiqding degan savol noo'rinli bo'lishi kerak bo'lib qolishi kerak deb o'ylayman shu narsaga biz shu shu shunga biz harakat qilishimiz kerak hammamiz birga hech kim hozir erkak kishidan so'ramaydi nimaga ko'chaga chiqding kechasi lekin ayol kishi ko'chaga chiqsa hamma nimaga u o'zi ko'chaga chiqdi ayol kishi ko'chaga chiqdimi bunga bir sabab bor va bi, biz bu sababni muhokama qilishga haqqimiz yo'q lekin biz jamiyat sifatida shu ko'chaga chiqdimi shu ko'chaga chiqqan vaqti xavfsiz bo'lishiga xavfsiz imkon berishimiz kerak ta'minlashimiz kerak birga harakat qilishimiz kerak bu davlat tarafdan qilingan qilinadigan harakat bu narsani ichiga kirishi kerak fuqarolar tarafdan va bizneslar tarafdan ham bu narsaga mana ko'rib turibmiz ular ahamiyat va e'tibor berishga tayyor va e'tibor berishyapti va shunga bog'liq bir kichkina moment desa bo'ladi u ham o'rinli menimcha shu harasmentdan qo'rqib там qaysidir bir ko'chalarni xavfsiz deb bilib xavfli deb bilib ayol kishi o'zini imkoniyatlarini va o'zini qarorlarini cheklamasligi kerak cheklashiga to'g'ri kelmasligi kerak misol uchun mana aynan o'sha ish haqida gap ketganda ko'pchilik ayollarimiz bilaman ish tanlaganda uyimizni oldidagi maktabga yaxshisi bora qolay deydi ha mana uyimni oldida bitta kompaniya bor ekan o'sha yerda ishlay qolay deydi balki uni talanti boshqa joydadir iste'dodi balki uni bir haligi boshqa ishda ancha yaxshiroq o'zini ko'rsata olar lekin mana shunday yechimlar bilan cheklanib qoladi nimaga chunki a uzoqqa boradigan bo'lsam a nima bo'ladi qanaqa tahdidlar bor yoki bo'lmasa o'sha aytgandek a u ikkinchi smena ekan yo'q manga mumkin emas maloli mana shunday ya'ni qo'rquvda yashash kerak emas va bu qo'rquvlar ayol kishini imkoniyatlarini cheklash kerak emas to'ppa to'g'ri chunki bu keyinchalik jamiyatga qanchalik ta'sir ko'rsatishini ham eslab turishimiz kerak chunki mana ko'p aytamiz ayol doktor ayol hamshira kerak agar o'sha ayol doktor uh, bemalol o'qiy kechqurun dars qilib да da, repеtitorga kechqurun boriladi baribir uh, yoki e, institutda oliygohda ta'lim olgan vaqtida yoki qanaqadir дежурства vaqtlarida baribir u o'zini us, ustidan ishlashi kerak shu imkoniyatlarni cheklamasak jamiyat sifatida u ertaga yaxshi doktor bo'lib odamlarni hayotini o'sha siz sevgan bolalaringiz ayollaringizni yoki onalaringizni otalaringizni hayotini saqlab qoladigan doktor bo'lishdan cheklanmas cheklamasligimiz kerak jamiyat sifatida shuning uchun bu juda muhim deb bilamiz ko'cha xavfsizlik bu keyinchalik boshqa huquqlarga ta'sir qiladigan bir omil sifatida qaralishi kerak faqatgina bu ayolni o'ziga emas bu uni tarbiyalayotgan qizlariga o'g'illariga ta'sir qiladi ajoyib muhokama bo'ldi manimcha bugungi muhokamamizni bir dona jumla bilan tugatadigan bo'lsak qaysi jumlani aytgan bo'lardingiz o'sha boya aytganimdek jamiyatimizda ayollarga bo'lgan munosabat munosabat o'zgarish uchun har bir inson o'zini javobgar his qilishi kerak ayollar huquqi bu taraqqiyot demakdir shuning uchun ayollar huquqi ta'minlansa biz <tum> rivojlanamiz <tum> спасибо <tum> большое <tum> спасибо mazza qilib gaplashdika